أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Öz mol-u mulklarini kecha-yu kunduz pinhona va oshkora sarflaydigan zotlar, ularning ajrlari Parvardigori huzuridadir va ularga hech qanday xavf-xatar bo'lmaydi va na ular g'amgin bo'ladilar. Baqara surasi 275-oyat. Qur'oni Karimda Alloh taolo ko'p joylarda mu'minlar e'tiborini qurbonliklarga jalb etgan. Mazkur oyatda Alloh taolo mu'minlarning ular Alloh taolo yo'lida kunu tuni sarf qilishadi. Bu sarflashlari yashirincha ravishda ham, oshkora ravishda ham bo'ladi degan fazilatlarni zikr etgan. Alloh taolo huzurida bu ikkala yo'l mustajab bo'ladi. Ya'ni maxfiy ravishdagi va zohiriy ravishdagi sarflash ham. Zero Alloh taolo yana bir joyda mu'minlarning Alloh taolo yo'lida sarf qilishlari Alloh taoloning roziligiga erishishi uchun bo'ladi deb marhamat qilgan. Wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah. Ya'ni ular Alloh taoloning roziligi uchun sarflaydilar va Alloh taoloning roziligiga erishadi. Boshqa narsaga sarf qilmaydilar. Ya'ni ularning maqsad muddosi faqat Alloh taoloning roziligiga erishish bo'ladi xolos. Demak, haqiqiy bir mu'minning belgi alomati shuki, u ezgu amallarni bajarsin. Alloh taolo yo'lida o'zining pok molidan sarflasin. Kuni-tun ezguliklarni bajarish tashvishida bo'lsin. Gohida ezgulikni oshkora bajarsin, gohida maxfiy ravishda bajarsin, gohida moliyaviy qurbonlikni oshkora ravshan qilsin, gohida maxfiy ravishda. Bu qurbonliklar Alloh taolo huzurida mustajob bo'ladi. Shart faqat shuki, qurbonliklarning maqsad muddosi faqat Alloh taoloning roziligiga erishish bo'lsin. Agar qurbonliklar faqat riyo uchun bo'lsa, bunday qurbonliklar Alloh taolo huzurida mustajoblik darajasiga yetmaydi. Bu qurbonliklar qurbonlik qiluvchilaringiz yuzlariga qaytib uriladi. Demak, bir mo'min kishi ushbu ruhni nazarda tutgan holda qurbonlik qilishi kerak. Jamoat a'zolari Alloh taoloning fazl marhamati bilan mazkur ruhni ko'z oldiga qo'yib, moliyaviy qurbonliklar qilishadi. Mazkur ruh mavjud bo'lmasa, qurbonliklarimiz befoyda hamda zoyi bo'ladi. Agar bu qurbonliklar falonchi kishi uchun qurbonlik qildi, men undan ko'proq qurbonlik qilishim kerak yoki falonchi jamoat yoki hudud qurbonlik qilishi
bo'yicha bizdan o'zib ketsa, odamlar nima deyishadi degan bunday narsalar befoyda hamda behudadir. To'g'ri, musobaqalashish ruhi yaxshi narsa. Biroq odamlar nima deyishadi degan tashvish qilmay, Alloh taolo nazdida biz yaxshiroq qurbonlik qiluvchi bo'lishimiz kerak. Shunday bo'lsa, bu narsa musobaqalashish ruhidir. Chanda berganda odamlarga faxrlanib, men buncha chanda berdim yoki qandaydir nizo chiqqanda ma'muriyatga men katta miqdorda chandani beraman. Shuning uchun gapim tan olinishi kerak yoki qandaydir menga qulaylik yaratib berilsin. Yo biror kishi men buncha qurbonlik qilib zamon xalifasi yoki musulmonlar nazariga tushay yoki ular meni olqishlasin deb o'ylasa, bu gaplarning barchasi behuda va befoydadir va qurbonlik ruhiga qarshi bo'lib ziyon sababchisi bo'ladi. Alloh taolo deydi: bunday narsalarning barchasi noto'g'ri. Agar mening yo'limda sarflash kerak bo'lsa, unda maqsad faqat mening roziligimga erishish bo'lishligi lozim. Alloh taoloning roziligiga erishguvchilarga Alloh taolo hurmat ehtirom ato etadi. Biroq hurmat ehtirom u kishining hokisorlik hamda kamtarlikda yanada oshirguvchi bo'lishi kerak. Balki bunday kishi odamlar uni olqishlaganda xijolat chekadi. Zamon xalifasining ko'z oldiga kelishining maqsad faqat shu bo'ladiki, u zot men uchun duo qilsin va u zot bilan yaqin aloqa o'rnatilsin. Inson kimga bay'at qilgan bo'lsa, uning duolaridan bahramand bo'lishi istagi ham tabiiy holatdir. Agar to'g'ri yo'ldagi xalifatga komil ishonch bo'lsa, shunday xohish istaklar bildirishda ham hech qanday ziyon yo'q. Ammo niyat xo'jako'rsinlik uchun bo'lmay, Alloh taoloning roziligiga erishish uchun bo'lishi kerak. Yana shunday niyat bo'lishi kerakki, bu qurbonlik sababli zamon xalifasi men uchun duo qilsin, men Alloh taologa yanada yaqinroq bo'lay va Alloh taoloning roziligiga erishguvchi bo'lay. Mo'minlarning bir-biri uchun qilgan duolari bir-birining ruhoniy rivojlanishlariga sababchi bo'ladi. Demak, bu o'y ham Alloh taoloning ta'limotiga muvofiqdir. Alloh taolo deydi: mening e'tiborimni tortish uchun, mening roziligimga erishish uchun xolis bo'lib turib sarf qilganlaringizda o'z va'dam bo'yicha men sizlarning xavf-xatarlaringizni uzoqlashtiraman, g'am-alamlaringizni barhamaat etaman. Sizlarning qalblaringizga taskin ato etaman va sizlarni o'z panohimga olaman. Bu o'y fikr Alloh taoloning fazl marhamati bilan bu davrda zamon imomi va Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning haqqoniy qo'llari Masih Mav'ud va Imom Mahdi alayhissalomga iymon keltirgan guruhlarnikidir. Ya'ni ular Alloh taolo dini uchun qurbonlik qilishda, so'ngra Alloh taolo ham bu qurbonlikni samarasiz qoldirmaydi. Ular Alloh taolo yo'lida uning roziligiga erishish uchun sarf qilishadi. Ammo Alloh taolo ba'zida darhol samarasini ham berib qo'yadi. Gohida mol davlatda shaklida, gohida boshqa biror mukofot shaklida. Bu haqdagi misollarni biz jamoatda doim kuzatib turamiz. Shunday misollar 10 ta, 20 ta yoki 100 ta emas, balki minglab misollar mavjud. Balki men millionlab misollar bor deb aytsam bejiz emas. Alloh taoloning roziligiga erishguvchilar ana shunday misollarga duch kelishib, o'zlari guvoh bo'lishadi. Natijada ularning iymonlari mustahkam bo'lib kuchayadi. Shubhasiz, moliyaviy qurbonlik qiluvchilar shu narsani doim esda tutishlari lozimki, ular uchun oila a'zolarining haq-huquqlari ham bor. Bu haq-huquqlarni ado etish bir mo'minning burchidir. O'z oila a'zolarini bu haqdan mahrum etish va ularning ehtiyojlarini qondirmaslik ham gunohdir. Ammo shu narsani ham esda tutish kerakki, sabr qanoatni paydo qilib, o'z oila a'zolariga ham sabr qanoatning ahamiyatini his ettirib,
sezdirish kerak. So'ngra shunday qilishlarining farzandlari ham Alloh taoloning fazl marhamati bilan bunday vositalar orqali uning inoyatlariga voris bo'ladiki, inson hayron qoladi. Hozir men ba'zi qurbonlik qiluvchilarning qilgan qurbonliklari va natijada ularga bo'lgan Alloh taoloning marhamatlari, Alloh taolo qanday qilib ularning mol sarflashi e'tiborlarini tortgan, so'ngra Alloh taolo ularni qanday mukofotlagan, bu haqda ba'zi voqealarni taqdim etaman. Bundan voqealar shu jihatdan ham foydali bo'ladiki, buni eshitgach boshqalarda ham rag'bat paydo bo'ladi. Ba'zi kishilar bu voqealarni eshitib, bizda moliyaviy qurbonlik qilish uchun qiziqish paydo bo'ldi. To'g'ri, biz Alloh taoloning fazl marhamatini kuzatdik deb yozishadi. Hazrat Masih Maud alayhissalom bir joyda shunday deydilar. Qur'oni Karim deydiki, sizlar barcha ishlaringizni odamlardan yashirmangiz, balki sizlar vaziyatlarga muvofiq, agar sizlar ba'zi ezguliklarni maxfiy ravishda bajarish nafsim uchun yaxshiroqdir deb o'ylasangiz, ba'zi ezguliklaringizni maxfiy bajaringlar. Agar amallarni oshkor bajarish odamlarga foydali bo'lsa, unda ba'zi ezguliklarni oshkor bajaringlar, toki sizga ikkita badal topilsin va kuchsiz kishilar ham sizga ergashib bu ezgulikni bajarib olishsin. Odamlarga faqat so'z bilan tushuntirmay, balki amal orqali ham rag'batlantiringlar. Zero har bir joyda so'z ta'sir ko'rsatmaydi, balki ko'pgina joylarda namuna katta ta'sir qoldiradi. Demak, qaysi voqealarni men zikr etaman yoki bugun aytmoqchiman, kishilar ular borasida bularni aytib bering deyishmaydi, balki men o'zim bu voqealarni bayon etaman, toki odamlarga ijoyib ta'sir o'tsin. Ba'zi kishilar agar voqeani aytish kerak bo'lsa, nomimizni tilga olmanglar deb aytishadi. Qisqasi, men hozir ba'zi voqealarni taqdim etaman. Bu voqealar kimlarda uchragan bo'lsa, Alloh taolo ularga 2 barobar ko'p savob bersin. Birinchi savob shundaki, ular Alloh taolo yo'lida moliyaviy qurbonlik qilishdi. Ikkinchisi, ularning namunasi va voqeasi tufayli boshqalarda ham moliyaviy qurbonlik qilishga rag'bat paydo bo'lgan yo paydo bo'ladi. Shuningdek, moliyaviy qurbonlik qilishga idrok paydo bo'lgan va paydo bo'ladi. Bay'at qilishdan so'ng Alloh taoloning roziligiga erishish uchun mol-mulkni sarflashga paydo bo'lgan rag'bat to'g'risida Albaniyadan targ'ibotchi Samad Sohib shunday yozadi. 2020-yilning jalasa haqidagi huzurning yakunlovchi nutqlarini bir albaniyalik do'stimiz Jafar Kuchi Sohib eshitayotgan edi. Men bu nutqda mazkur kishining Ahmadiyatni qabul qilishi voqeasini ham aytib bergan edim. Targ'ibotchi davom etib yozadi. Avgust oyiga qadar uning hech qanday daromadi yo'q edi. Bir kuni juma namozidan so'ng menga boshqa ahmadiylar beradigan chandalar to'g'risida menga ham batafsil aytib bering dedi. Men unga oldin ham chandalar to'g'risida aytib bergan edim. Yana uni barcha chandalar bilan tanishtirib chiqdim. Shundan so'ng o'sha oy uning xonadoni ijaraga berildi. U olgan ijara haqqidan belgilagan o'lchovdan ko'proq chandani olib keldi. Yana shunday dedi. Hazrati Masih Maud alayhissalom qachon o'lchovni tayinlagan bo'lsalar, uni olib qolib qolgan mablag'ni Tahriki Jadid hamda Vaqf Jadidga qo'shib qo'ying. Men unga Alloh taolo moliyaviy qurbonlik qiluvchilarga ko'proq berishini va'da qilgani to'g'risida aytib berganimda, u kishi shunday dedi. Men ushbu niyat bilan chanda bermaganman. Men Alloh taoloning roziligiga erishish uchun chanda berganman. Men Hazrati Masih Maud alayhissalomning din uchun moliyaviy qurbonlik qilinglar degan farmonlari uchun qilganman. Men islomning din uchun qurbonlik qilish kerak degan buyrug'i uchun qurbonlik qilganman. Endilikda mazkur kishi har oy muntazam chanda to'lab turadi. Demak,
dunyoga berilgan kishilarning ko'z qarashi ham birdagina o'zgarib ketadi. Argentindan targ'ibotchimiz Sarvar sohib yozadi. Argentinada koronavirus hamda umumiy pandemiya sababli xalq qattiq iqtisodiy qiyinchiliklarga duch keldi. Ammo shunga qaramay, yangi bay'at qilganlarga islomning bir asosiy ustuni Alloh taolo yo'lida sarf qilish va Ahmadiyya jamoatida bu ilohiy buyruqni amalga oshirish uchun bitta tarmoq Tahriki Jadid loyihasi borligi o'qitildi. Shunda yangi bay'at qilgan mahalliy kishilar o'z qurbonliklarini yetguncha qurbonlik qilishdi. Moliyaviy qurbonliklar qiluvchilar jumlasidan biri Fatima Veronika sohibadir. Unga katta qurbonlik qilishga imkoniyat nasib etgan. Bu xonim bevadir. O'z ish joyidan biroz maosh oldi. Barcha yangi bay'at qilganlarga yil yakunlanishiga oz qoldi. Chandalaringizni to'lab qo'yinglar deb e'tiborlar tortilganda mazkur xonim menga hali qurbim yetmaydi, biroq kelgusida sanoqli kunlar ichida biroz mablag' to'lab qo'yaman deb xabar jo'natdi. Bir necha kun o'tgandan so'ng u kishi 5000 Argentina pesosini to'lab qo'ydi. Bu mablag' uning sharoitlari hamda Argentinadagi umumiy iqtisodiy ahvol jihatidan katta pul edi. Men unga katta minnatdorchilik bildiraman desam, u ayol, bunga minnatdorchilikni hojati yo'q. Men islomni o'z roziligim bilan qabul qilganman va unga tushunib yetib qabul qilganman. Uning axloqlaridan bittasi din uchun qurbonlik qilishdir. Balki men hijolat chekyapmanki, ishlarimning ko'pligi bois din uchun bir Ahmadiy musulmonning mas'uliyatini bo'lganidek vaqtimni qurbon qilmayapman. Bu inqilobni Alloh taolo komil vafo bilan Hazrati Masih Maud alayhissalomning jamoatiga qo'shilgandagina paydo qilgan. Ular Alloh taoloning roziligi uchun qurbonlik qilishadi, harakat qilishadi va Masih Maud alayhissalom missiyasini olg'a surishadi. Indoneziyada ko'p yarim orol mavjud. U yerdagi Amir sohib yozadi. Tangrining shahridagi Marsila ismli xonim shunday hikoya qilib berdi. Koronavirus sababli erimning ishi to'xtab qoldi. U o'z tijoratini boshladi, biroq undan foyda ko'rmadi. So'ngra u kishi onlayn mototsikl taksida ishlay boshladi. U yerda ham qiyinchiliklarga duch keldi. Sharoitimiz shu qadar og'irlashdiki, biz ertasi uchun yegulik topiladimi yoki yo'qmi deb o'ylardik. Ammo xohish ishtagimiz shunday ediki, Ramazon oyida Tahriki Jadid chandasini to'lab qo'yaylik. Erim menga faqat duo qilishimni aytardi. Ramazonda tushimda ko'rdimki, bir kishi menga "Siz qandaydir va'da qilganmisiz?" dedi. Men "Ha" desam, unda "Va'dangizni amalga oshiring" dedi. Men uyg'onganimda tahajjud vaqti edi. Tahajjuddan so'ng saharlik paytimda men tushimni o'z erimga aytib berdim. Bir necha kundan so'ng erim uyga kelganida o'ta sevinib, menga katta mablag'ni berib, darhol Tahriki Jadid chandasini to'lab qo'ying dedi. Mening erim mototsikl taksida ishlab topgan foyda 50,000 Indoneziya rupiyasini bankdan olgani borasida uning hisob raqamida 20 barobar ko'p mablag' mavjud edi. Xonim deydi, biz bu mablag'ni qayerdan kelganini bilmaymiz. Men shunga ishonamanki, bizning niyatimizga qarab Alloh taolo bizga marhamat qildi va o'z qo'llovini ko'rsatdi. Shunday qilib Alloh taolo g'am tashvishlardan ham qutqardi. Indoneziyadan Amir sohib deydi, Lampong qishlog'idagi bir Ahmadiy ayol Nur xonim har kuni o'z turmush o'rtog'i bilan birga bir oliy maktabdagi do'konda narsalar sotadi. Undan unchalik foyda ko'rmaydi, biroq kundalik ehtiyojlarni qondirish hamda
chanda to'lash uchun yetarlidir. U har oy nihoyatda shijoat bilan chanda beradi. Mazkur xonim deydi, koronavirus sababli 2 oyga maktab yopildi. Daromad ham to'xtab qoldi. Chandani qanday to'laymiz deya tashvishlandik. Men o'g'limda bir kichkina quticha mavjud bo'lib, unga u mablag' to'plab yurardi. Uni ochib, undagi mablag'ni Tahriki Jadid va Vaqf Jadidga to'lab qo'yishni o'yladim. Biz farzandlarga moliyaviy qurbonlikning ahamiyatini tushuntirganimizda, farzandlarimiz bu mablag'ni to'lab qo'yishdi. Ramazon oyidan oldin faqat bir chinni guruch qolgan edi. Bu guruch 2 farzand uchun yetarli emasdi. Men bolalar uchun nonushta tayyorladim. Farzandlarim guruch hamda suv bilan nonushta qilishdi. Ular nega sizlar biz bilan nonushta qilmaysizlar deb so'raganida biz faqat kulib qo'ydik. Tushki payt bolalar yana och qolishganida biroz guruch qolgan edi. Uni faqat bolalarning bittasi yeb olardi. Ikkinchisi esa yig'lay boshladi. O'sha payt bizda duodan bo'lak boshqa hech qanday choramiz yo'q edi. Biz namoz o'qidik va duo qildik. Biroz vaqt o'tgach, Alloh taolo tomonidan yordam keldi. Bir kishiga o'z Makka jo'xori dalasida ishlash uchun mardikor kerak edi. U mening erimni ishga qabul qildi. Shunday qilib ehtiyojimiz qondirildi. Malidan targ'ibotchimiz Hafiz Ataul Halim sohib yozadi. Bir 70 yashar oqsoqol Yatira targ'ori sohib har oy muntazam chanda to'laydi hamda vasiyat tizimiga qo'shilgan. Bu kishi chanda to'lash uchun 7 kilometr asfalt bo'lmagan yo'lni velosiped bilan bosib keladi. Bir muddat oldin uning dalasini qo'shni qishloq raisi egallab olgan. Shu sababdan u qattiq tashvishlanayotgan edi. U kishi menga ham duo uchun yozgan edi. Yana muntazam chandani to'lab turardi. Alloh taoloning inoyati bilan ilgari unga qarshi qaror chiqargan sudya uning haqqiga qaror chiqarib qo'ydi. Yer unga qaytarib berildi. Bunga hech qanday umid yo'q edi. Zero qishloq raisi katta va nufuzli kishi edi. Sudya unga qarshi qaror chiqardi deb hech kim o'ylamasdi. U kishi o'z qishlog'ida ham yana hududga, masjidga kelib ham juma namozidan so'ng barcha kishilar oldida Alloh taolo ko'rsatgan yordami voqeasini aytib berdi. Boshqa kishilar ham undan qattiq ta'sirlandilar. Shunday qilib Alloh taolo qo'rquv holatini omonlikka aylantirdi. Fransiya jamoati amiri yozadi. Bir kishi dedi: "Men joriy yil o'z Tahriki Jadid chandamni o'tgan yilga qaraganda 2 barobar ko'proq, ya'ni 1000 yevroni va'da qilgan edim. Biroq tasodifan shunday bo'ldiki, pandemiya cheklovi sababli daromad umuman ozayib ketdi. Biroz qarz ham olgan edim. Uni to'lashim ham kerak edi. Shuning uchun 1000 yevro chandani to'lash o'ta qiyin ko'rinayotgan edi. Duo qilishdan bo'lak boshqa hech chora yo'q edi. Xayolimda shu o'tdiki, men biron narsa yemayman yoki yemaymanmi? Albatta olgan mashinamni chandaga to'lab o'z va'damni amalga oshiraman. Alloh taoloning fazl marhamati bilan o'sha hafta mening xo'jayinim pandemiya cheklovi paytida ishlaganim bois aynan chanda va'dasiga yarasha 1000 yevroni stimul sifatida berib qo'ydi. Men o'ylamaymanki, bu faqat qilgan va'dam sababli Alloh taolo tomonidan topilgan. Xo'jayinning tang sharoitlari shu qadar stimul berishini hech o'ylamas edim. Pandemiya cheklovi to'g'risida gap ketganida shuni ham aytib qo'yayki, bugundan shu yerda yana 4 haftalik qat'iy cheklovlar joriy etildi. Shuning uchun bugun xutbadan mening oldimda hech bir namozxon o'tirmagan. Zero ma'muriyat siz xutba qila olasiz, ammo muazzindan tashqari hech kim bo'lmasin deya ruxsat berdi. Kanadadan bir suriyalik Ahmadi mening nomimni agar iloji bo'lsa biror yerda oshkor etmanglar deya
menga yozib yubordi. U deydi: Islomobodda yangi markaz qurilgani uchun tabriklash maqsadida Tahriki Jadidga 5000 Kanada dollarini to'lashga o'tgan yili va'da qilgan edim. U payt mening daromadim oy sayin 4000 dollar maoshni tuzardi. Sharoitlarim yaxshi edi. Bir necha oydan so'ng yangi avtomobilni sotib oldim. Ishimni ham o'zgartirdim. Maoshim ham oshdi. Ammo sharoitlarim yaxshi bo'lishiga qaramay 5000 dollar chandam va'dasini to'lashga imkoniyat yo'q edi. Zero men Suriyaga, o'z oila a'zolarimga ham biroz mablag' jo'natib turdim. Men har kuni Alloh taolo chandani to'lash uchun sharoitlar yaratib bersin deya duo ham qilgan edim. 2020-yilning yanvar oyida avtohalokatga uchradim. Men bir oy ishlamay tek yotdim. Xarajatlar uchun yana qarz olishga to'g'ri keldi. So'ngra koronavirus bois iqtisodiy ahvol yanada tanglashdi. Hattoki fevral-mart oylarida arzonroq oziq-ovqatdan foydalanishga majbur bo'ldik. Biz yil yakunlanishidan oldin va'dani amalga oshirish uchun harakat qilib turdik. Yana hech bo'lmasa Ramazon oyi yillari yakunlanishidan oldin to'liq chandani ado etib qo'yish uchun duo ham qilardik. Ammo bu ish xuddi bir ro'yadek tuyulardi. So'ngra men kirakashlik ishini tashlab, oziq-ovqat yetkazish ishini boshlab yubordim. Alloh taoloning fazl marhamati bilan sharoitlar yaxshilana boshladi. Biz qaytadan Ramazon oyi tugashidan oldin va'dani amalga oshirishga ahd qildik. Toki zamon xalifasi duolariga erishaylik. Men o'z ish vaqtimni ko'paytirib har kun 11-12 soat ishlay boshladim. Shundan so'ng biz bilmaydigan joylardan daromad kela boshladi va mening oylik daromadim 9000 dollarga yaqinlashdi. Shunday qilib Alloh taoloning fazl marhamati bilan biz Ramazondan 10 kun oldin va'damizni amalga oshirib qo'ydik. Men ishonamanki, agar mening chandam va'dasi bundan 3 barobar ko'proq bo'lganda ham albatta yil yakunlanishidan oldin to'lab qo'yardim. Bu kishi Suriyadan edi. Kambag'al qarindoshlariga ham ko'mak ko'rsatadi. Sierra-Leone jamoati amiri yozadi. Freetown shahridagi bir jamoat imomi deydi: Biz aslida har yili Tahriki Jadid chandasini to'laymiz. Biroq joriy yil biz to'laydigan chandaning ozroq ekanligini his etdik. Men hech qayerda ishlamayman. Kichkina bir do'konim bor. Uni men va ayolim ishlatamiz. Undan kattaroq daromad tushmaydi. Faqat arang ro'zg'or ehtiyojlarini qondiradi. Biz Tahriki Jadid chandasiga takror chaqiriqlarni eshitib turdik. Zavjam menga bir qutichani yasaymiz. Har kuni biroz mablag'ni unga solib qo'yamiz. Oktyabrning oxirida qancha mablag' yig'ilsa, uni Tahriki Jadid chandasiga to'lab qo'yamiz dedi. O'tgan yillardan beri biz 20 ming liondan oshiqcha mablag'ni ado etolmaganimiz, biroq Alloh taoloning inoyati bilan joriy yil 200 ming lion ado etdik. Mening ikkita birodarim ham bu yo'sinda foydalanib 130 ming lion ado etishdi. Mening zavjam shunday qattiq sevindiki, joriy yil bizga moliyaviy qurbonlik qilishga imkoniyat ato etildi. Shunday qilganimizda qurbonlik darajamiz ham oshdi. Yana Alloh taoloning fazl marhamati bilan daromadimiz ham oshdi. Endi biz Alloh taolo o'rgatgan yo'sinda davom ettirib turamiz. Marshall orollari Amerikadan ham nariroqda joylashgan. U yerdagi targ'ibotchi Sojid Iqbol sohib deydi: Marshall orollarida bir ahmadiy birodarimiz Nosir Ko'yish Okin sohib joriy yil Tahriki Jadid chandasi uchun va'dalar yozayotganida, menda hozir ish yo'q, turar joyim ham yo'q, ovqatlanish jamoat langarxonasidan o'tkazaman dedi. Shunda biz unga biroz vaqt uchun masjidda yashashga ruxsat berib qo'ydik. Yana unga ozgina mablag' bo'lsa ham chanda uchun va'da qilib duo qiling, Alloh taolo sizga yordam beradi dedik. Shunda mazkur kishi 2 AQSh dollarini chanda uchun berishga va'da qildi. Bir necha oydan so'ng
targ'ibot uyiga kelib, Tahriki Jadid chandasiga $50 to'lab qo'ydi. Yana shunday dedi: Alloh taolo mening duolarimni ijobat qildi. Menga ish ham yashash uchun uy ham topildi. Endi bu kishi o'z oziq-ovqatini o'zi ta'minlaydi. Qaranglar, Alloh taolo qanday qilib iymonlarni mustahkamlaydi. Ba'zida targ'ibotchilarimiz ham hayron qolishadi. Gambiya jamoati amiri yozadi: Basse nomli jamoatda Tahriki Jadid chandasi to'g'risida tadbir uyushtirdik. Chanda berish bo'yicha qilingan va'dalarini amalga oshirish uchun ularning e'tiborini jalb etdi. Bu tadbirda Musa ismli Ahmadiy ham qatnashib, biroq chanda to'lash uchun yonida hech voqasi yo'q edi. U kishi nihoyatda bezovtalik bilan tahajjud namozida Alloh taolodan fazl marhamatini so'rab, uning yo'lida sarflovchilar sifatida bo'lishi uchun ko'p duo qilib turdi. Chunonchi Alloh taolo uning qalbi xohishini ijobat qildi. Sanoqli kunlar o'tganidan so'ng shartnoma asosida ishlab turgan shirkati unga: biz Basse shahrida bir ishni amalga oshiramiz, siz ham unda qatnashasiz, dedilar. Ular ish haqqi sifatida unga 4000 dilassi mablag' berdi. Mazkur kishi 2 kun tadbirga qatnashib, o'z chandasini 2000 dilassiga oshirdi. Alloh taolo chandani to'lash uchun unga sharoitlar yaratib berdi. Endi u kishi boshqa Ahmadiy birodarlarga ham Tahriki Jadid chandasining ahamiyati va moliyaviy qurbonlik to'g'risida tavsiya qilib turadi. Filippin jamoati prezidenti targ'ibotchi Talha Ali Sohib deydi: Filippinning eski jamoatlaridan bittasi Sema Nul jamoatidir. U yerdagi ko'pchilik kishilar o'qituvchilik kasbi bilan shug'ullanadi. Bu jamoat prezidenti o'z chandalarining qilgan va'dalaridan oshiqchasini yig'ib, menga SMS orqali 3 ta o'qituvchi uchun o'zgacha duolar qilib turishingiz. Zero ularga mart oyidan buyon maosh berilmadi. Biroq uchalasi Tahriki Jadid chandasiga ko'proq ulush qo'shgan, deb yozib yubordi. Endi qaranglar, uzoq hududlarda o'tirgan kishilar ham qanday qurbonliklar qilishmoqda. Kababirdan targ'ibotchi Shamsuddin Sohib yozadi: Falastinda Al-Xalil nomli yangi jamoat barpo etilgan. U yerdagi ko'pchilik jamoat a'zolarining moliyaviy ahvoli o'ta og'ir. Biroq Alloh taoloning mehribonligi tufayli barchasi Tahriki Jadidga hissa qo'shdilar. Ibrohim Sohib Al-Xalil nomli jamoatdan yangi bayat qilgan kishi bo'lib, bayat qilishi bilanoq moliyaviy qurbonlikka shijoat bilan hissa qo'shib turdi. Joriy yil u kishi salmoqli mablag'ni Tahriki Jadid chandasiga to'lab qo'ydi. Mazkur kishi deydi: bir do'stim mendan qarzdor edi, ammo qandaydir majburiyat sababli qarzni qaytara olmayotgan edi. Men uni ko'p kutdim. Tahriki Jadid chandasi ham zimmamda edi. Moliyaviy qiyinchiliklar ham bor. Qarzdan ham umidim uzib qo'ygan edim. Biroq Amir Sohib bilan uchrashgach, men qandaydir sharoitlar yaratib Tahriki Jadid chandasini to'lab qo'ydim. Ammo Sohib sharoitlarimdan xabar topgach, endi Alloh taolo yo'lida Tahriki Jadid chandasini to'lab qo'ydingiz. Alloh taolo albatta baraka qo'shadi, dedi. Chunonchi Amir Sohib chiqib ketganidan bir necha soat o'tmasdan mendan qarz olgan kishi pulni qaytarib berdi. Barcha tashvishlarim barham topdi. Germaniyaning Wiesbaden shahridan bir kishi Tahriki Jadid idorasiga tashrif buyurib shunday dedi: mening siyosiy panohim to'g'risidagi ishni sudya qabul qilmas edi. Men Tahriki Jadidga tegishli tadbirda iymonni kuchaytirguvchi voqealarni eshitib, Tahriki Jadid chandasiga 1000 yevro to'lashni iroda qildim. Alloh taolo tomonidan shunday narsa yuz berdiki, mening ishim mazkur sudyadan boshqa bir sudyaga o'tkazildi va Alloh taoloning fazl marhamati bilan siyosiy panohga haqli ekanligim to'g'risida qaror qilindi. Endi men Alloh taologa qilgan va'damga vafo qilgani uchun u yerga keldim. Chunonchi u kishi qilgan va'da bo'yicha to'liq mablag'ni to'lab qo'ydi. Angliyadagi Tahriki Jadid kotibi deydi: Britan jamoatidagi bir kishi ishsiz edi. Tahriki Jadid chandasidan ado etgan kuning ertasi unga ish topildi.
Britan jamoatidagi yana bir kishi moliyaviy qiyinchiliklarga uchragan edi. Biroq Tahriki Jadid chandasini to'lab qo'ydi. Qisqa muddatdan so'ng unga soliq bo'limidan bir xat keldi. Unda siz o'tgan yili ko'proq soliqni to'lab qo'ygansiz deb yozilgan edi. Bu mablag' u kishi chandaga bergan mablag'dan ancha ko'p edi. Yana bir kishi o'z ishi bo'yicha tashvishda edi. Zero u haqda birov asossiz shikoyat qilgan edi. Mazkur kishi o'zining Tahriki Jadid chandasini to'lab qo'ydi. Shikoyat qilgan kishi esa ishdan haydaldi. Bir kishining mashinasi chuqurga qulab tushdi. U kishi agar mashina omon eson chuqurdan chiqarilsa, men Tahriki Jadidga qo'shimcha mablag' to'layman dedi. Chunonchi mashina omon esonlik bilan chuqurdan chiqarildi. U kishi bir haftalik daromadini Tahriki Jadid chandasiga to'lab qo'ydi. Bir yosh bola xarajat uchun berilgan o'zining 6 oylik pulini Tahriki Jadidga to'lab qo'ydi. Yosh bolalar ham moliyaviy qurbonliklarda o'zib ketishga harakat qilishadi. Bir yigit ta'tillarda sayohat qilish uchun mablag' tejab qo'ygan edi. U barcha mablag'ni Tahriki Jadid chandasiga to'lab qo'ydi. Barking oldidagi ham nomli jamoatning prezidenti shunday deydi: Men joriy yil o'z hisobimdan chanda to'lashga to'g'ri kelsa ham Tahriki Jadid chandasiga mo'ljallangan mablag'ni albatta to'liqlayman deb o'ylab, yetmagan mablag'ni o'z cho'ntagimdan to'lab qo'ydim. Shundan so'ng menga o'z ishxonam tomonidan o'tgan yilga qaraganda joriy yil 70% ko'proq bonus berilishi to'g'risida xabar keldi. U kishi chandaga oshiqcha to'lagan mablag'dan bonusdagi mablag' ancha kattaroq edi. Qozog'istondan Abdurahmon Elnur deydi: Men muntazam chanda om Tahriki Jadid va Vaqf Jadid chandasini to'layman. Turli millatlarga mansub turli kishilarning voqealaridir. Chandalarning barakasi tufayli zavjam tibbiyot kollejini bitirib, davlat ishxonasiga ishga joylashdi. Davlat bolalarga uy olish uchun ipoteka berdi. Bolalar bog'chaga borishdi. Moliyaviy sharoitlarim oldingisiga qaraganda juda ham yaxshi. Menda 2 avtomobil bor. Endi shaxsiy uy qurish niyatim bor. Buning barchasi Alloh taoloning fazl marhamatlari hamda chandani to'lash natijasidir. Oldin biz ijaraga olgan xonadonda yashardik. Moliyaviy qiyinchiliklar mavjud bo'lishiga qaramay chandani to'lab turardik. Natijada Alloh taolo cheksiz mehribonlik qildi. Gine Basodagi targ'ibotchi Muhammad Ahsan deydi: Muhammad Ibrohim ismli bir ahmadiy do'stimiz o'tgan yili Tahriki Jadid yili e'lon qilinganida xutbani eshitib, chanda uchun o'z va'dasini yozardi. U kishi chandasini har oy to'lashga harakat qildi. Chunonchi shunday qilib turdi ham, biroq koronavirus vabosi kunlarida daromad to'xtab qoldi. Shunda u kishi tashvishlandi. Tahriki Jadid yili yakunlanishi yaqinlashib qolganda uning tashvishi yanada ortdi va u kishi ko'p duo qilib turdi. Bir kuni unga birov tomonidan qo'ng'iroq qilinib, siz uylarni qurish uchun bloklar yasay olasizmi deb so'raladi. Shunda u kishi darhol roziligini bildirdi. Chunonchi uyda o'tirgan ahvolda unga ish topildi. Shunday qilib Alloh taolo unga o'z va'dasini amalga oshirish uchun sharoitlarni yaratib berdi. Karantin sababli yuz bergan moliyaviy qiyinchilik ham barham topdi. Ibrohim sohib deydi: Barcha barakotlar zamon xalifasi ovozlariga labbay deb aytish sabablidir. Tanzaniyadan Amir sohib yozadi. Ranjbordagi targ'ibotchi yozadiki, bir keksa onaxon hamda bibi sohiba har yili o'zining cheklangan daromadiga qaramay chandalarni to'lashda doim birinchi o'rinda turadi. Joriy yil ham Ramazon oyida moliyaviy qurbonlik uchun chaqiriq tashlanganda u o'sha oyda o'z chanda va'dasini amalga oshirishga harakat qildi. Biroq moliyaviy qiyinchiliklar sababli unga mablag' topilmadi. Mazkur onaxon o'z hikoyasini aytib berib shunday deydi: Bir kuni men bu narsani shu qadar qattiq his etdimki,
kechasi turib Alloh taolo huzurida yig'lab, yolvorib, ey Allohim, zamon xalifasining chaqirig'iga labbay deb etish vaqti kelgan. Men esa undan mahrum qolmoqdaman deb duo qildim. Chunonchi o'sha kuni ertalab uzoq muddatdan beri aloqa qilmagan bir qarindoshim qo'ng'iroq qilib va o'z tomonidan bir muncha mablag'ni menga sovg'a sifatida jo'natdi. Shunda mazkur onaxon o'z chandasini to'lab qo'ydi. Onaxon chandani ado etish sababli doim mening Parvardigorim men bilan muhabbat aloqasidan bo'ladi va meni hech yolg'iz qoldirmaydi dedi. Qodiyondan Vakilul Mol sohib yozadi. Kerala hududidagi Keralay jamoatining bir kishisi Tahriki Jadid chandasiga 5000 rupiya berishga va'da qilgan. U kishi o'zining shirkatiga mebel sotib olish uchun bir ma'lum mablag'ni ajratib qo'ygan edi. Mablag' o'z vaqtida berilmagach, shirkat ishini to'xtatishga to'g'ri keldi. O'sha kunlarda Tahriki Jadid chandasini to'lashga ham chaqiriq tashlanayotgan edi. U kishi chandaning muhimligini his etib, mablag'ni chandaga to'lab qo'ydi. Qisqa vaqtdan so'ng uning xolis niyati natijasida Alloh taolo shunday mehribonlik qildiki, uning chandaga to'lagan mablag'idan bir necha marotaba ko'proq pul birov tomonidan uning hisobiga o'tkazildi. U o'z shirkati uchun kerakli mebelni sotib oldi. Shundan so'ng uning millionlab mablag'dan iborat bir katta loyiha topshirildi. Mazkur kishi qilgan chanda va'dasidan tashqari katta mablag', ya'ni 1,200,000 Tahriki Jadid chandasiga to'lab qo'ydi. Yana Hindistondan Tahriki Jadid nazoratchisi Abdulvojid sohib yozadi. Kerala hududidagi Kuchun nomli jamoatda Tahriki Jadidga bag'ishlangan jalsa uyushtirildi. Unda Tahriki Jadidning maqsad muddaolari to'g'risida aytib berildi. Jamoat a'zolari oldida Tahriki Jadid moliyaviy qurbonlikka shijoat bilan qo'shilishga chaqiriq tashlandi. Jalsa tugagandan so'ng biz prezident sohibning uyiga borsak, uning 8 yashar qizchasi o'zining mablag' saqlagandagi qutichasini olib kelib, moliyaviy sohib bunda qancha mablag' mavjud bo'lsa, uni Tahriki Jadid chandasi uchun qabul qiling dedi. Otasi deydi, qizim bir qancha muddatdan beri Tahriki Jadid chandasiga to'lash uchun pulni undan yig'ayotgan edi. U tanglarni mendan olib o'zining qutichasiga solib qo'yardi. Shunday qilib bu qizcha bir necha oy yiqqan mablag'ini chandaga to'lab qo'ydi. Alloh taolo yosh bolalarda ham moliyaviy qurbonliklar idrokini mujassamlashtirmoqda. Bay'at qilgandan so'ng moliyaviy qurbonlik qilish uchun qanday talpinish paydo bo'ladi? Bu haqda Albaniyadan Samad sohib yozadi. Albaniyaning bir qishlog'ida istiqomat qiluvchi Dolib Jorji sohib mahalliy Ahmadiydir. Bir kuni juma namozidan so'ng men bilan uchrashdi. Bu kishi nafaqaga chiqqan. Cheklangan daromaddagiga qaramay har oy muntazam chanda to'laydi. O'zida mashinasi yo'q bo'lib, jamoat transporti orqali juma namoziga kelardi. Hozirgi vabo sababli ko'p muddatdan so'ng juma uchun keldi. Juma namozidan so'ng shunday dedi: qalbimda chanda to'lamaganim sababli bir g'am hasrat bor edi. Bu kishi o'zining 8 oylik chandasini olib keldi. Chanda omdan bo'lak Tahriki Jadid va Vaqfi Jadid chandasini ham to'lab qo'ydi. Bunga o'xshash sanoqsiz misollar mavjud. Tanzaniyadan bir mahalliy mo'lim sohib shunday deydi: Solih Husayn sohib samimiy Ahmadiydir. U kishi juda ham qiziqib moliyaviy qurbonlikka hissa qo'shadi. Biroz vaqt oldin u kishi betob bo'lganida muolaja qilishlari uchun mablag' yo'q edi. Oyning oxirida unga nafaqasi nasib etgach, u eng birinchi o'zining Tahriki Jadid chandasini to'ladi. Men unga siz eng birinchi o'zingizni muolaja qiladigan, so'ngra chandangizni to'lab qo'yasiz deb uqtirishga ko'p harakat qildim. Ammo u kishi shunday dedi: shifo ato etuvchi zot Alloh taolodir. Shuning uchun men eng birinchi o'z Xudoyimga qilgan va'damni amalga oshiraman, so'ngra davolanaman.
qurbonlik darajalarini naqadar ajoyibdir. Yangi bayat qilganlarning qurbonliklarini qanday qilib Alloh taolo uzoq hududlarda yashovchi kishilarga chandaning ahamiyatini tushuntirgani hamda Hazrati Masih Maud alayhissalomga bayat qilib bir inqilob yuz berganini ko'rib inson hayratga tushadi. Gambiyadan Amir sohib yozadi. U yerdagi bir hududda Tahriki Jadid talabalari to'g'risida bir tadbir uyushtirilib, islom uchun o'z hayotini bag'ishlash, oddiy hayot kechirish va arzimagan ishni ham bajarishdan hijolat chekmaslik to'g'risida e'tiborlar jalb etildi. Chunonchi bu tadbirdan so'ng Ibrohim sohib ismli do'stimiz 1000 dirasi mablag'ni Tahriki Jadid chandasiga taqdim etgan va o'z yolg'iz o'g'lining hayotini bag'ishlab targ'ibotchi bo'lishi uchun jo'natishini aytib berdi. Hozir uning o'g'li oliy maktabda tahsil olmoqda. Uning niyati shuki, u kelajakda targ'ibotchi bo'lsin. Inshaalloh. Shuningdek, G'anadan Akra hududidagi umumiy kotib deydi: menga hudud prezidenti 50 G'ana stisi mablag'ini yo'lkira uchun berdi. Men bu mablag'ni Tahriki Jadid chandasiga to'lab qo'ydim. Keyingi kuni men o'z boshlig'im bilan bir ishga bordim. Qaytib kelayotganimda boshliq qanday qilib borasiz deb so'radi. Men taksi bilan boraman dedim. Shunda boshlig'im mendan telefon raqamimni so'rab, keyin telefonga qarab qo'yishimni aytdi. Men ko'rib chiqsam, u menga 1000 siti mablag'ni telefon orqali jo'natgan edi. Men Alloh taolo yo'lida 50 siti bersam, u zot menga 1000 siti berdi. Menda voqealar ko'p, ammo bir nechasini aytib o'tdim. Alloh taolo qurbonlik qiluvchilarning mol jonlariga cheksiz baraka qo'shsin. Men qilgan qurbonlikning batafsil ma'lumotlarini ham qisqacha aytib beraman. Bu Tahriki Jadid yili e'lon qilinishi bilan birga aytib beriladi. Alloh taoloning mehribonligi bilan Tahriki Jadidning 86 yili 31 oktyabr kuni yakun topib, 87 yili boshlandi. Alloh taoloning fazl marhamatlari bilan Xalqaro Ahmadiyya jamoati Tahriki Jadid moliyaviy tizimiga 14,5 million funt sterling qurbonlik taqdim etishga imkoniyat topgan. Bu mablag' o'tgan yilga qaraganda 882 ming funt sterling ko'proqdir. Joriy yil dunyo bo'ylab jamoatlar orasida Germaniya birinchi o'rinni egallagan. Pokistonning iqtisodiy hamda siyosiy ahvoli yomondan yomon bo'lmoqda. Pokistondagi jamoatlar dunyo jamoatlari muqobalasida emas, ammo o'zlarining mamlakat jihatidan mahalliy mablag' hisobidan ko'proqdir hamda katta qurbonlik taqdim etishgan. Alloh taolo barcha mamlakatlarni qayerda iqtisodiy hamda siyosiy sharoitlari og'irlashgan bo'lsa, ularda ham tinch totuvlikni o'rnatsin va ahvollarini yaxshilatsin, toki ular ham shijoat bilan moliyaviy qurbonliklarga ko'proq hissa qo'shsinlar. Nima bo'lganda ham umumiy vaziyat bo'yicha birinchi o'rinda Germaniyadir, keyin Britaniya, so'ngra Amerikadir. Xorijiy davlatlar orasida Pokistonning o'rni ham bor. 4-o'rinda Kanada, keyin Yaqin Sharqdagi bir mamlakat, so'ng Hindiston, Avstraliya, Indoneziya, G'ana, yana bir Yaqin Sharqdagi bir davlat. G'ana ham endi Afrika miqyosidan chiqib dunyo miqyosiga moliyaviy qurbonliklar safiga qo'shildi. U endi Amerika, Yevropa va boshqa mamlakatlar bilan bellashadi. Shuningdek, jon boshiga to'lov bo'yicha Shvetsiya birinchi o'rinda, undan so'ng Amerika va Singapurdir. Afrikadagi mamlakatlar orasida umumiy to'lov bo'yicha ko'zga ko'ringan jamoatlar orasida birinchi o'rinda Gana, so'ngra Nigeriya, so'ngra Faso, Tanzaniya, Gambiya va Sierra-Leonedir. Sierra-Leone jamoati o'ta katta hamda eski jamoatdir. Ularning amir sohibi va boshqa bunga tegishli mas'ullar harakat qilishlari kerak. Agar jamoat a'zolarida to'g'ri yo'sinda moliyaviy qurbonlikka chaqiriq tashlansa, jamoat a'zolari qurbonlik qilishga tayyordirlar. Amir sohib va mas'ullar
bunga e'tibor qaratishlari lozim. Keyingi raqamda Benindir. Beninda ham Alloh taoloning fazl marhamati bilan harakat qilinmoqda. Nigeriya hamda Beninda kishi boshi jihatidan to'lagan oshgan. Beninda mahalliy mablag' jihatidan kishi boshi bo'yicha 6 barobar ko'proq chanda to'lagan. Nigeriyada esa 8 barobar ko'proq to'langan. Ular o'zlarining og'ir sharoitlari hamda ishtirok etuvchilarning oz soniga qaramay o'tgan yilga nisbatan chandasi ko'proq edi. Ishtirok etuvchilarning to'liq soni 1,600,800 dir. Chandaga ishtirok etuvchilarning sonlarini o'tgan yilga qaraganda ko'paytirgan Afrika mamlakatlari ichida Gana birinchi o'rinda, so'ngra Burkina Faso, Mali, Senegal, Gambiya, Kongo, Kinshasa, Tanzaniya, Liberiya, Keniya, Markaziy Afrika, Sao Tome, Kongo, Brazzavil va Zimbabvedir. Boshqa yirik jamoatlar borasida Bangladesh, Germaniya, Kanada, Hindiston, Avstraliya va Britaniyada ham ishtirok etuvchilar soni ortgan. Daftari avval va Alloh taoloning fazl marhamati bilan 5927 kishi bor. Ular orasidan 33 tasi hayot bo'lib chandalarni o'zlari to'lamoqdalar. 3119 tasining nomlariga merosxo'rlari tomonidan chanda to'lanmoqda. Qolgan 2775 tasining nomidan jamoatning ixlosiy kishilari tomonidan chanda to'lanmoqda. Germaniyadagi birinchi o'ta jamoat quyidagicha. Dunyo bo'ylab jamoatlar ichida Germaniya birinchi o'rinni egallagan. Shuning uchun Germaniya haqida dastlab aytib beraman. Germaniyaning 10 ta jamoati ichida birinchi Mahdioboddir, keyin Rieder, Mark, Nido, Kolon, Pineburg, Osnaburg, Floris, Heim, Hill va Franchheimdir. Mahalliy amirliklar bo'yicha Gamburg, Destin, Bog, Frankfurt, Gruz, Gif, Wiesbaden, Moorfleiden, Mannheim, Redstadt, Rüsselsheim va Domstadtdir. Ikkinchi o'rinda Britaniyadir. Uning jamoatlari tutgan o'rinlari quyidagicha. Birinchi o'rinda Baytul Futuh hududi, ikkinchi o'rinda Fazl masjidi hududi, so'ngra Islomobod hududi, Midlands hududi, Baytul Ihson hududlaridir. Umumiy to'lov jihatidan Britaniyadagi yirik 10 ta jamoat quyidagicha: Aldershot, Islomobod, Fazl masjidi, Worcester Park, Birmingham South, Gillingham, Putney South, Chimbriming West va Chimdir. Umumiy to'lov bo'yicha Britaniyadagi 5 ta kichkina jamoat Spain Valley, Ketley, Sweden, North Leeds, Northamptondir. Umumiy to'lov bo'yicha Pokistondagi jamoatlar quyidagicha: birinchi o'rinda Lahor, ikkinchi o'rinda Rob va uchinchi o'rinda Karachidir. Rayonlar bo'yicha ko'proq moliyaviy qurbonliklar qiluvchilarning quyidagicha: birinchi Islomobod, keyin Sialkot, Gujrot, Gujronvala, Haydarobod, Mirpur, Xos, Faysalobod, Toba, Teksing, Umrkot, Chakvol va Kotladir. Chaklov hamda Kotla ikkalasi birikanda yozilgan. Nigeriyada ularni qo'shib yozib qo'yishgan. Bular alohida bo'lishi lozim yoki ular ikkalasi bir xil o'rinni egallagan bo'lishi mumkin. To'lov bo'yicha ko'proq qurbonlik qiluvchi Pokiston shahari orasida Defense, Lahor amirligi, Rawalpindi shahar amirligi, Dirgord, Karachi amirligi, Mughallora, Lahor amirligi, Township, Lahor amirligi, Azizobod, Karachi amirligi, Gulshanobod, Karachi amirligi, Peshawar, Quayta va Dehligate amirliklaridir. Amerikadagi jamoatlar ichida Maryland birinchi o'rinda, keyin Los Angeles, Silicon Valley, Central Virginia, Seattle, Oshkosh, Detroit, Chicago, South Virginia, Houston, Atlanta va Bostondir. Umumiy to'lov bo'yicha Kanadaning mahalliy amirliklari quyidagicha: Vaughan birinchi o'rinda, keyin Peace Village,
Kallaga, Vancouver, Toronto, West Mississauga, Brahman, Barhampton, East Saskatoon va Torontodir. Kanadaning kichik jamoatlari orasida Bedford, Hamilton, Mountain, Edmonton West Region va Hamilton Eastlardir. Qurbonlik jihatidan Hindistonning dastlabki 10 ta jamoati quyidagicha. Birinchi o'rinda Coimbatore, keyin Kronoy, Qodiyon, Patprim, Hyderabad, Kunur, Town, Calcutta, Calicut, Bangalore, Mahathatam. Dastlabki 10 ta viloyat bo'yicha Kerala birinchi o'rinda, Tamil Nadu, Karnataka, Jammu va Kashmir, Telangana, Punjab, Orissa, Bengal, Dehli, Maharashtradir. Avstraliyaning dastlabki 10 ta jamoati quyidagicha: Melbourne, Longwood, Castle Hill, Melbourne, Burke, Marsden Park, Adelaide South, Penrith, East, Canberra, Adelaide West, Mount Druitt, Parramattadir. Jamoatlar tutgan o'rinlar shulardan iborat edi. Alloh taolo ularning barchasining mol va jonlariga cheksiz baraka qo'shsin, qurbonliklarning mustajob qilsin. Men aytib o'tganimdek, Tahriki Jadidning 87-yili 1-noyabrdan boshlangan. Men uni e'lon qilaman. Men hozir e'tiboringizni qaratmoqchi bo'lgan narsa bu: shu kunlarda duolarga qattiq ehtiyoj bor. Biz o'zimiz uchun va jamoat uchun albatta duo qilib turamiz, ammo musulmonlar uchun ham duolarga katta ehtiyoj bor. Shu kunlarda musulmonlarga qarshi g'ayri-musulmon davlatlarning ba'zi liderlari gina qudrat hissiyotlari bilan to'lgan. Ochiq-oshkor ko'rinib turibdiki, bu demokratik davlatda liderlar xalqni xudo hisoblab, ularning xohish-istaklariga yarasha o'z bayonotlari va loyihalarini tuzishdi, yo o'zlari ham ba'zida ularga noto'g'ri rahnamolik qilib, xudo yo'q, bir yog'i sizlarsiz deb noto'g'ri yo'naltirishlarda kimlar ochiq-oydin bayonot bermasalar ham, qalblarida esa islomga qarshi nafrat hamda xavotirlari mavjud. Liderlar ham, xalqning yirik bir qismi ham islomdan yaxshiroq xabardor bo'lmagani bois musulmonlarga qarshidir. Nima bo'lganda ham biz duolar bilan birga harakat qilib, dunyoni islom haqiqatidan xabardor qilamiz. Yaqin kunlarda agar g'arbdagi biron bir lider ochiq-oydin bayonot bilan chiqqan bo'lsa, u Fransiya prezidenti edi. Aslida yashiringan so'zlar bilan bayonotlar berilib turardi. Fransiya prezidenti islomni inqiroz dini deb aytdi. Asosiy inqiroz dini ularning dinidir. Haqiqatan ular biron bir dinga ishonmay, nasroniylikni ham unutib yuborishgan. Ana bu din inqirozga yuz tutgan. Islom esa Alloh taoloning inoyatlari bilan barhayot din bo'lib, gullab yashnaydigan dindir va gullab yashnamoqda ham. Alloh taolo har bir davrda uni muhofaza qilish mas'uliyatini o'z zimmasiga olgan. Bu davrda ham Hazrati Masih Maud alayhissalom orqali islom dunyoning 4 burchagiga targ'ib qilinmoqda. Dar haqiqat islomga qarshi kuchlar bunday qilishlarini kishilari va bayonot berishlariga sabab shuki, ular musulmonlarda birdamlik yo'qligini bilishdi. Men Kanada bosh vazirini albatta olqishlayman. U kishi Fransiya prezidentining bayonotlariga qarshi bayonot berib, buning barchasi noto'g'ri, bunday bo'lmasligi kerak. Bir-birining diniy hissiyotlari va diniy liderlarini inobatga olish kerak, dedi. Koshki qolgan dunyo liderlari ham Kanada bosh vazirining o'y fikri va bayonotni diqqat bilan qarab, dunyoning tinch totuvligini o'rnatish uchun unga amal qilsa edi. Nima bo'lganda ham Kanada bosh vaziri maqtovga loyiqdir. Alloh taolo uning ko'ksagini yanada ochsin deb ko'proq duo qilishimiz kerak. Ochiq oydin ko'rinib turibdiki, buning barchasi musulmonlarda ittifoq yo'qligi bois yuz bermoqda. Musulmonlarning har bir mamlakati ikkinchisiga qarshidir. Firqachilik musulmonlarda
noittifoqlikni oshkor etib qo'ygan. Agar dunyo musulmonlarining bir ekanligini, yagona Xudo hamda yagona payg'ambarga ishonadigan va u uchun qurbonlik qilishlarini bilganida shunday qilishlarini qilmas edi va hech bir gazeta payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam karikaturalarini chop etishga jur'at qilmasdi. Bir necha yil oldin ham karikaturalar Daniyada ham Fransiyada ham chop etilgan edi. O'sha payt ham musulmonlar bir muddat shovqin suron ko'tarib, ularning mahsulotlarini baykat qilib sotib olmasliklarini bildirib jim turib qolishdi. Hech narsa o'zgarmadi. Bir necha oydan so'ng jimjitlik bo'ldi. Shunda ham Ahmadiyya jamoati to'g'ri reaksiya ko'rsatib, ular oldiga Uzo sallallohu alayhi vasallamning go'zal siyratlarini taqdim etgan edi. Buni ko'pgina begona ziyolilar, liderlar va xalq olqishlagan va yoqtirishgan edi. Ana shu ishni biz bugun ham qilmoqdamiz. Biz ularga sanoqli ahmoq qismlarning islom nomidan qiladigan noto'g'ri ishlarni islomga mansub etmaganlar deb payg'am jo'natamiz. Biron bir mamlakat prezidentining ishi biror kishining noto'g'ri xatti-harakatini islom ta'limi va musulmonlar uchun inqiroz deb nom berib, bizning ularga qarshi urushimiz bor va biz bu urushni davom ettirib turamiz deb aytib o'z kishilarini yanada gijgijlash kerak emas. Bir kishining noto'g'ri xatti-harakatidan g'azablantiriladiganlar ularning o'zlaridir. Men oldin ham aytgan edimki, karikatura qilish va Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni qandaydir shaklda haqoratlashga biron bir or nomus musulmon bardosh qila olmaydi va ba'zi musulmonlarning hissiyotlarini bu kishilar kuzatishi mumkin va qo'zg'atadi va natijada qonunga qarshi biron bir oqibat yuz bersa yoki biron bir kishi qonunni o'z qo'liga olsa, unda bunga javobgar bu g'ayrimusulmon kishilardir, bu hukumatlardir yoki so'z erkinligi nomi bilan izhor etiladigan nomigina erkinlikdir. Qisqasi, g'ayrimusulmon dunyo ularning hissiyotlarini qo'zg'atadi. Men bu kishilar ilk marta qilinganda o'z xutbalarim bilan to'g'ri reaksiya ko'rsatishni izohlab bergan edim. Ya'ni biz qanaqa qilib to'g'ri reaksiya ko'rsatishimiz kerak va nima qilishimiz kerak. Men aytib o'tganimdek, odamlar undan ajoyib ta'sirlangan. Biz hozirgacha bu ishni davom ettirib bormoqdamiz. Gollandiyaning bir siyosatchisi ham bayonot bergan edi. O'sha payt ham men Gollandiyada bir xutba qilgan edim va uni Alloh taolo azobdan qo'rqitgan edim. Shunda u kishi menga qarshi Gollandiya hukumatiga bu kishi menga o'lim bilan tahdid qilgan, uning Gollandiyaga kirishi taqiqlansin va unga qarshi sud ishi ochilsin deya arzi bergan edi. Shuning uchun biz qonun doirasida bo'lgan holda islom va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning maqom martabalariga qarshi qilinadigan har bir qiliqqa javob qaytaramiz va javob qaytarib turamiz. Bu narsa ta'sirli ham bo'ladi. Biz qonun doirasida bo'lgan holda ish choralari ko'rishimiz lozim deya uning yechimini ham taqdim etamiz. Eng muhim shuki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ko'p durudlar, ko'p duo qilish zarur. Men o'tgan bir necha xutbalarda buni tavsiya etganman. G'ayri Ahmadiy ulamolarning tahdidli bayonotlariga qaramay, biz islomni mudofaa qilishda islomning haqiqiy ta'limini yorug'ligidan o'z ishimizni davom ettirib ketaveramiz va davom ettirib bormoqdamiz inshaalloh. 1, 2 yoki 4 kishini qatl etib vaqtinchalik jo'shqinlik bosiladi. Biroq bu doimiy yechim emas. Agar musulmon ummat doimiy yechimni xohlaydigan bo'lsa, barcha musulmon ummat birlashishi lozim. Hozir ham Fransiyaning prezidenti bayonotga javoban Turkiya prezidenti bayonot berdi. Yana bir ikki mamlakat reaksiyani ko'rsatdi. Bu narsa barcha musulmonlar birlashib ko'rsatadigan reaksiyachalik ta'sir qilmaydi. Xabarlarga ko'ra, Turkiya va boshqa mamlakatlarning reaksiyasini ko'rib, Fransiya prezidenti o'z bayonotini biroz o'zgartirib va yumshatib, maqsadim unday emas edi.
bunday edi, dedi. Biroq o'zi aytgan so'zlariga qoyim bo'lib, biz nimani qilayotgan bo'lsak, u to'g'ridir, dedi. Agar 54-55 ta musulmon mamlakat bir ovozdan gapirganlarida Fransiya prezidenti undoq demay, albatta kechirim so'rashga to'g'ri kelardi. Men bu yerda qisqacha shuni aytmoqchimanki, duo qilinglar. Hech bo'lmasa musulmon mamlakatlar begonalar oldida bir bo'lib ovozlarini ko'tarsinlar. Shunda sizlar uning qanchalik ta'sirliligini ko'rasizlar. Biz o'z ishimizni qilmoqdamiz va qilib turaveramiz ham, inshaalloh. Muhammad Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning masihini tan olganlarning burchi shuki, islomning go'zal ta'limotini dunyoga tarqatsinlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning go'zal yuzlarini dunyoga ko'rsatsinlar. Butun dunyoni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bayroqlari ostiga olib kelmaguncha tinch o'tirmasinlar. Dunyoda sizlarning boqiyligingiz yagona Xudoni tanib zulmlarni to'xtatishda ekanligini bildiringlar. Biroz muddat oldin Covid vabosi kunlarda men ba'zi mamlakat rahbarlariga yana maktub yo'llagan edim. Jumalardan Fransiya prezidentiga ham maktub yozgan edim va Hazrati Masih Maud alayhisalom so'zlari bilan azob va ofatlar Alloh taolo tomonidan zulm sababli keladi. Shuning uchun siz bunga e'tibor qaratishingiz kerak. Zulmlarga barham berib adolatni o'rnating va haqqoniy bayonot bering deb ogohlantirgan edim. Biz o'z burchimizni ado etdik va ado etib turibmiz. Endi birov buni tushunadimi yoki yo'qmi, bu uning ishi. Biroq biz har holda musulmon ummatini duolarimizda unutmasligimiz kerak. Alloh taolo ularga kuch-quvvat bersin. Ular Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning haqqoniy qullarini tanib olsinlar. Dunyo ham bu narsani umuman o'ylashi lozimki, agar ular shunday narsalar sababli Xudodan uzoqlashib ketaversalar, halokatlardan tashqari hech narsaga erishmaydilar. Biz dunyoni Alloh taoloning tavhidiga va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bayroqlari ostiga olib kelishimiz kerak. Tahriki jadidning maqsad muddosi ham shunday. Alloh taolo buning uchun kuch-quvvat ato etsin. Bundan tashqari dunyoning umumiy vaziyati borasida ham duo qilinglar. Ular juda tezlik bilan jang tomon yaqinlashmoqdalar. Vabodan qutulganda jahon urushi shaklida yana bir ofat nozil bo'lmasin. Alloh taolo dunyoga aql zakovat ato etsin. Ular yagona Xudoni tanib olib, uning haqqini ado etguvchi bo'lsinlar. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.